Damladi-da, damlab turib mirg'ab ketdi. Apparatda olib kelib damlab ketdi. Kompressorni olib kelib damlab minib ketdi-da. Nima qo'yadi? O'zim buyuraman. Ha, ketayotganda shupur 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 ovoz kelyapti. Nima dedi? Nima namini? O damlab kompressorga qo'ygandan keyin pultni beraverib Permanentlab qilay. Permanent. Ovoz borda nimada balonda. Bo'lmasa dabdurustdan qo'yavermaydi. Yo'l yo'lakay. Surib yomon narsa bo'ladi-da, surib. Enasi juda katta bo'ldi. Ha, bu ancha yo'lida ekan. Muxtor aka. Bu siz men Dilbat akam bo'lgan yaponlar ancha oxiri Abror akalar Uchta qizil chiqqan 900 ekan. Qancha ming pul berding kecha menga? 806 ming. 806 mingdan 150 mingni chiqarib tashlab, olib kirasiz, shularni savdosini yozib qo'yasan. 850 mingdan haligi chiqarib tashladik. 806 mingdan 150 ming. 850 mingga yetsa, 650. 650 oldi. 650 60 ming yozib qo'y. 660 ming. Shunda 760 ming.